Akasi kelib qoldimi? Oppa, kelibdi-yu yana. Mana buni hadovini ko'rib ana bir bola ovozda chiqib ketyapti, vash yurib olmayapti. Qildingmi? Akasi kelib qolmadimi ishlab? Odam qaytayotgandim, vashi lo'qillab taqir tuqir bo'lib ketdi boru. Hal qilsa bo'ladi. Tunadagi bu boru nimadir qilganda bu borku. Shingani trialli mazatidan qo'yaveramizmi? Bunaqa qilmasak bo'lmaydi shekilli. Ey, bo'ldi, ish tashalaring, ujinni zo'rini olib keldim. Bo'ldimi sunnatiki? Bo'ldi, san nima bo'lib yuryapsan? Hozir Ha? mazatilarga chiqib ketdi. Oqiz boqiz bormaydimi? Dalapalaga haydasang bo'ladi. Babi 2 yil garantiyasi bor-u. Yashab moshnik bo'libdi.